kimyoviy muvozanat yetmish birinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha oltmish sakkizinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi demak azot va vodorod reaksiyaga kirishib ammiak hosil qilishi kerak bo'lgan tenglama ushbu tenglamada demak temperatura va bosimga bog'liqlik grafigi berilgan mana bu birinchi temperaturani grafiki ikkinchi temperaturani o'zgarishi uchinchi temperaturani demak o'zgarishi endi eng katta temperatura bu yerda t uch ekan ya'ni t uch t ikkidan katta va t bir eng kichkinasi ya'ni aytaylik bu uch yuz bo'lsa bu ikki yuz va bu yuz eng kichkinasi t bir endi qaraydigan bo'lsak bu yerda unum berilgan yigirma foiz qirq foiz oltmish foiz sakson foiz yuz foiz agar temperatura qancha kichkina bo'lsa unum shuncha katta bo'lyapti agar temperatura kattalashsa unum kamayapti. temperatura yana kattalashsa unum yana kamayapti bu yoqda esa bosim ko'rsatilgan bosim oshib ketaversa unum har qaysida ortyapti mana birinchisidaam bosim oshganda unum ortyapti ikkinchisiam bosim oshganda unum ortyapti uchinchisidaa bosim ortishi bilan unum ortyapti demak bosimni ortishi unumni oshiradi a temperaturaning kamayishi unumni oshiradi mana bu yerda temperaturani kamayishiga qarab ketayotgan bo'lsak ke unum oshib ketyapti eng kattasi t uch t ikki eng kichkinasi t bir demak ushbu ma'lumotlardan foydalanib bosim oshganda va temperatura kamayganda reaksiya unumi qanday o'zgarishini aniqlang bosim oshganda unum ortyapti temperatura kamayganda ham unum ortyapti a ortadi b ortadi degan a varianti olishim kerak